Dasturimiz davom etadi. Eslatib o'tamiz, siz O'zbekiston vaqti bilan dasturini jonli efirda tomosha qilmoqdasiz. Biz bugungi kun yangi O'zbekiston yoshlarining muvaffaqiyatlari haqida albatta uzoq gapirishimiz mumkin va bu holat barchamizni avvalo quvontiradi. Eng muhimi, nafaqat mamlakatimiz, balki dunyoning nufuzli universitetlarida tahsil olayotgan yurtimizning oltin avlodi bugun hatto kosmik sohani ham egallamoqda. Shunday yoshlardan biri El-yurt umidi stipendiyasi orqali okean ortida tahsil olayotgan Mohinur Murodova. Uning maqsadi O'zbekiston kosmik sanoati rivojiga o'z hissasini qo'shishdir. Bu esa davlatimiz tomonidan yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasida yo'lga qo'yilgan dasturlarning qanchalar samarali ekanini yana bir bor isbotlamoqda. Demak, bugungi navbatdagi lavhamiz kosmik sanoat, muhandislar va yangi imkoniyatlar haqida birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. El-yurt umidi stipendiyasi iqtidorli va tashabbuskor yoshlarning chet elda ta'lim olishini qo'llab-quvvatlash barobarida milliy iqtisodiyotimiz uchun nisbatan yangi, ammo istiqbolli bo'lgan kosmik sanoat kabi sohalar rivoji uchun muhim poydevorni yaratmoqda. Ushbu davlat dasturidan foydalanib okean ortida tahsil olayotgan yurtdoshlarimizdan biri Mohinur Murodova. U abituriyentlik davrida bir emas, naqd 10 ta universitetga qabul qilingan. Barchasi yoshligidan o'zi mehr qo'ygan koinot, astrofizika yo'nalishlariga ixtisoslashgan ilm dargohlari. Qahramonimiz fazo va uning sir sanoatlariga daxldorligini bolaligidan his qilib kelgani bois oliy ta'limni eng nufuzli bilim yurtlarida davom ettirishga astoydil kirishadi. Bolaligimdan boshlab o'zi astronomiyaga, kosmik sohaga bo'lgan qiziqishim bo'lacha bo'lgan, ya'ni har bitta yulduzning o'zini shakli bo'ladi. Mana shu shakllarni sinchkovlik bilan kuzatishni juda ham yaxshi ko'rardim va kosmonavtika sohasi bilan bog'liqligimni, yo'nalishim ham aynan mana shu kosmonavtika sohasida bo'lishini oldindan his qilardim. Va mana shu O'zbek kosmos agentligi prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil qilingandan so'ng men juda ham quvonib ketganman. Sababi aytganimdek, yoshligimdan, bolaligimdan boshlab mana shu kosmik sohada O'zbekistonni kelajagini ko'rishni xohlardim. O'zim ham bir bo'lagi bo'lishni xohlardim. Mana yaqinda prezidentimizning Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga qilgan murojaatnomasida O'zbekistonning birinchi kosmonavtini uchirish va shu bilan birgalikda birinchi sun'iy yo'ldoshini kosmosga chiqarish to'g'risidagi gaplari meni juda ham quvontirdi va mana shu xabar aynan meni maqsadlarim yo'lida yana ham dadil qadam bosishimga, orzularimdan hech qachon to'xtamasligimga sabab bo'ldi desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Mohinur El-yurt umidi stipendiyasidan tashqari Kolorado davlat universitetining $4000 grantini ham yutib olgan. Uning orzusi kosmik sohada ayollarning ulushini ko'paytirish. Aerokosmik muhandislik asosan erkaklarga xos degan stereotipni sindirishdan iborat. Astronomiya, fizika sohasida ko'plab professorlar yangiliklar, loyihalar va ixtirolar qilganligi sababli aynan mana shu professorlardan ta'lim olish, ular bilan birgalikda qaysidir loyihalarimni ustida ishlash uchun men aynan Kolorado davlat universitetini tanlaganman. O'qishim davomida professorlarim bilan maslahatlashgan holatda o'zimni astrofizika loyihasi yoki bo'lmasa O'zbek kosmos bilan bog'liq bo'lgan loyihalarni amalga oshirish jarayonini yo'lga qo'yib olishim mumkin va shu bilan birgalikda kosmik sohaga tegishli bo'lgan mavzular bo'yicha amaliyot qilish imkoniyatiga ham ega bo'la olaman. Universitetimizda Madison McDonald's degan observatoriya bor. Mana shu observatoriyada qisqa muddatli amaliyotim davomida bizni allomalarimizni nomlari kraterlarga berilganligi haqida ma'lumotlarni berganimdan so'ng aynan professorimiz ham ko'proq O'zbekiston haqida o'rganishiga sabab bo'lib qoldi. Uning hobbisi grantlar yutish va turli xalqaro tanlovlarda ishtirok etish ekan. Bo'sh vaqtini faqat izlanishga bag'ishlaydi. Mana shu tirishqoqlik uni aniq maqsadlar, ya'ni O'zbekiston kosmik sanoatini rivojlantirishga hissa qo'shish sari yetaklamoqda. O'qishimni tamomlagach, O'zbekistonga qaytib, O'zbek kosmos agentligida faoliyat olib bormoqchiman va mana shu faoliyatim davomida sun'iy yo'ldoshlar, kosmik chiqindilar va shu kabi sohalarda o'z loyihalarimni amalga oshirishni ko'zda tutganman. Maqsadlarim, niyatlarim O'zbekistondagi yoshlarni kosmik sanoatga qiziqishini yana ham oshirish. O'zbek kosmos deganda, xuddi NASA, SpaceX deganda qanday jaranglasa, shunday jaranglashni va aynan o'zbek qizlarini qo'lidan ham kosmik sohada turli xil loyihalarni amalga oshirishi, xalqaro tanlovlarda ishtirok eta olishi va g'olib bo'lishi mumkinligini o'z natijalarim orqali ko'rsatib bermoqchiman.
O'zbek kosmos agentligi El-yurt umidi jamg'armasi bilan hamkorlikda ta'lim dasturlari ko'lamini kengaytirmoqda. Bu orqali fazoviy texnologiyalarni yarata oladigan va ulardan samarali foydalana oladigan O'zbekistonning milliy jamoasini shakllantirish maqsad qilingan. Ahamiyati esa ushbu fundamentni yaratishda faqatgina chet elda ta'lim olayotgan iqtidorlarga tayanilmaydi. Yosh texnokratlarni yurtimizning o'zida Kensat, yosh muhandis, Unicat, Spacebus, NASA Space Apps kabi tanlovlar orqali kashf qilish mexanizmi ham yo'lga qo'yilgan. Yoshlarimizga qaratilgan loyihalardan biri Spacebus loyihasi. Bu juda katta loyihalardan biri. Bu loyiha yoshlarimizni 4-6 hafta davomida kosmik texnologiyalarga qiziqtirish bo'yicha amaliy darslar o'tib boriladi va oxirida yoshlarimiz VR va AR texnologiyalar yordamida, ya'ni yerdan uchish simulyatsiyasini o'tishadi. Tasavvur qilyapsizmi? Yoshlarimiz aynan yerdan orbitaga uchish prosesini o'zlari his qilib ko'rishlari mumkin bo'ladi. Va El-yurt umidi fondi bilan birgalikda biz respublikamiz miqyosida eng iqtidorli yoshlarimizni chet elga o'qishga yuboramiz. Aynan kosmik texnologiyalarga yo'naltirilgan. Hozirgi kunda 18 nafar yoshlarimiz Amerika Qo'shma Shtatlarida, Buyuk Britaniyada, Germaniyada va boshqa davlatlarda aynan kosmik texnologiyalar bo'yicha bakalavr, magistratura dasturlarida va PhD dasturlarida o'qishni davom ettirib kelishmoqda va ular qaytib kelishgandan so'ng O'zbek kosmos agentligi safida bizni strategiyamizga bog'langan holda o'z ish faoliyatlarini davom ettirishadi. 26-yilda bizning asosiy yo'nalishlarimiz bu davlat kosmik monitoringini yana jadallashtirish. Bundan tashqari mana shu kosmosni element sifatida ta'limga integratsiyani yana kuchaytiramiz. Mana Spacebus loyihamiz, Mission Moon loyihamiz va boshqa juda ham ko'p mana bog'cha, maktab darajadagi o'quv dasturlariga biz o'zimizning dasturlarimizni kiritib boryapmiz. O'ylayman bu narsa o'zini natijasini, albatta lagerlarni ko'paytiramiz, hakatonlarni ko'paytiramiz. Bolalarni texnologiyaga, texnokratiyaga qiziqtirib, eng asosiy bizning yo'nalishimiz shu bo'ladi. Mamlakatda fazoviy tadqiqotlar rivojlanar ekan, tabiiyki kosmik ta'limga bo'lgan ehtiyoj ortadi. Yetuk muhandislar, zamonaviy fikrlaydigan dasturchilar, sun'iy intellekt imkoniyatlarini to'liq o'zlashtirgan yoshlar esa bu borada eng muhim tayanchdir. O'zbekistonda aerokosmik ma'lumotlardan foydalanish bosqichma-bosqich iqtisodiyotning eng ustuvor sohalariga kirib bormoqda. Klassik kosmos yo'nalishida ham infratuzilma shakllanmoqda. Eng muhimi, raketalarni loyihalab, uni yasay oladigan kadrlar paydo bo'lyapti. Demakki, kelajakda O'zbekistonning jahon kosmik bozorida o'z o'rnini egallash uchun hozirdan zamin yaratilmoqda.